Assalomu alaykum, azizlarim. Man bugun sizlarga o'zim sevib ishlatadigan mahsulotim haqida ma'lumot bermoqchiman. Bu mahsulotimiz Oriflame brendi ostida Novage Plus seriyamizdan пенка miz hisoblanadi. Yuz uchun пенка miz. Bu yuzni tozalash uchun bioaktiv texnologiyalar asosida ishlab chiqarilgan, barcha teri turlari uchun moslashtirilgan yengil va samarali gel. Buni tarkibida guruch uni bo'lgani uchun yuzni mayda ajinlarni yoyadi va yuzimizga yorqinlik beradi. Yuzimizni oqartiradi. Yuzni yuvish uchun mo'ljallangan, makiyaj va yuzimizdagi kir changlarni samarali olib tashlaydi va chuqur tozalab beradi. Dermatologik jihatdan sinovdan o'tgan va barcha teri turlari uchun mos keladi. Hozirgi kunda kataloglarimizda juda ham zo'r narxda chiqqan. Albatta xarid qilishga ulgurib oling.